Ba'zi bir insonlarni eshitib qolasiz, menga sehr qilindi yoki menga sovuq qilindi. Buni davosi bormi? Davosi bor, juda oddiy. Robbimizning kalomi bo'lmish Qur'oni Karim. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ham sehr qilinganda azizlar. Ana o'shanda qul a'uzu bi robbin nas va qul a'uzu bi robbil falaq, ya'ni falaq va annas suralari tushlikka sabab Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga sehr qilingan. Mana shu suralarni Falaq va Annas suralari, Oyatul Kursiylarni o'qib dam solsak, inshaalloh bizda sehrning asorati ham, issiq sovuqni ta'siri ham qolmaydi. Faqat sharti bitta bo'ladi. Ixlos ila Qur'oni Karimni o'qiganda ixlos bilan, Robbim mana shuni menga o'zing shifo qilgin, dardimga malham bergin degan niyatda xolis Alloh uchun bo'linsa, inshaalloh biz shifo topamiz. Ana o'sha issiq sovuqdan ham, sehrdan ham xalos bo'lamiz azizlar.